Nima bo'ldi? Yig'ilib qoldimi? Yo'q, hal etmayapti. Bolalar, meni tabriklanglar. Ha? Yana nima karomat ko'rsatding? O'qishga kiribman. Qabul qilishibdimi? Qada? Ey, zo'rku, tabriklayman do'stim. Kel o'tir. Eng asosiy yangilikni aytmabman-ku. Mana, ol Murod. Qayerdan olding? Dadamga bo'lgan voqeani aytib berganman. Sen uchun boshqalar aziyat chekmasin deb berdilar. Bu yerda qancha? 500 ming. Nima? 500 ming? Ha, 500 ming. Birdaniga aqlli gapirib ketganingga hammasini olib kelibsanmi debmiz? Shuni berganlarga shukr qilsang-chi. Buni qo'ysak ham baribir 2 million yetmaydi. To'g'ri. Balki uydagilarning aytarmiz, ha? Esing joydami? Ularga nima deyman? Ishonchlaringni oqlolmadim, bergan pullaringni ishlatib qo'ydim deymanmi? Yo'q. Bobo mendan qattiq xafa bo'ladilar. Men ish topishim kerak. Biror bir restoran yoki kafega kirib ishlashim kerak. Senlar ham qarab turmasalaring kerak? Qarab turmaymiz. Havo turlanmi? Biz ham ish topamiz. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Endi ko'zimizga qarab yuradigan bo'ldik-da. To'g'ri. Meni deb bo'ldi hammasi o'zi. Uzr so'rayman, og'aynilar. Murod, bolam, qayerdasan? Shu yerdaman, bobojon. Ha, bolam. Dars qilyapsanmi? Ha, dars qilyapman. Rosa charchagandirsan. Birpas dam olsang bo'lardi. Yana ozroq o'qing, keyin bemalol dam olaman. Mayli, mayli. Barakalla. O'qi, bolam. Xo'p, mayli. Yaxshi dam oling. Xo'p. Qayerga kelgandim? Ha, mana. Assalomu alaykum. Yaxshi dam oldinglarmi? Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Yashab turdingmi, bolam? Rahmat. Choydan ich, bolam. Ertaroq tursang bo'lmaydimi? Soat necha bo'ldi? Nega saxirdan bolaga baqirasan? Bola bechora yarim kechagacha dars qildi. O'qish osonmi senga? Ha, bilamiz akam qanaqa dars qilishlarini. Ana. O'g'lim, bugun o'rtoqlaring bilan tayyorlanishga borasanmi? Yo'q, oyijon, bugun DTM qog'ozini olishga boramiz. Ha, yaxshi. Ana, omin. Meni boradigan joyim bordi. Tinchlik, xotirjamlik, sog'lom. Sizlar o'tiraveringlar, o'tiraveringlar. Dada, men ham boraymi? Yo'q, men o'zim, o'tiraver. Menga qara, bola. Bu yil nima qilib bo'lsa ham o'qishga kirishing kerak. Tushundingmi? Bobong oliy ma'lumotli, ziyoli bo'ladi deb sendan umidlari katta. Ularni xafa qilmagin. Xo'p, dada. Hali ko'rasiz. Birinchilar qatorida kirib ketaman. Tayyorgarligim zo'r. Hali ko'ramiz. Buni qara, chiqmaydimi? Va nihoyat DTM qog'ozimizni oladigan kun keldi, ya. Ishga kirib ketaylik-da, o'rtoq. Aytganing kelsin. Chaqira qol, chaqira qol. Ey, Murod, chiqa qol. Ey, buncha qolib ketding? Ha, tayin qilmadim-ku. Yaxshi keldingmi? Yaxshimisan, o'rtoq? Chiqishing buncha qiyin. Bo'ldi, gapni qo'ylaring. Kech qolamiz. Ketib yuring. Ha, bo'ldi. Ketdik. Bo'l, yura qol. Ojon, iltimos, siz ham yuring, men uyalyapman. Voy, ising joydami? Qachongacha orqangda yugurib yuraman? Sen ham unday odamlarga o'xshab mustaqil bo'lmaysanmi?
Bor, o'zing olib kel. Men shu yerda kutib turaman. Oy, jon, u yoqqa borib nima deyman? Shuni ham men o'rgatishim kerak. Borasam dedimi qog'ozimni bering deysa. Oy, jon, iltimos, siz ham yuring. Uf, jonga tegding. Bitti iş qo'lingga kelmaydi ya. Uf, yur bo'la qol. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'sh, detemi olgani kelgandim. Seni? Ha. Seni maktab o'quvchisi deb o'ylabman. Yo'g'i. Qaysi fakultet? Informatika. Informatika. Ismi familiyang? Javlonov. Javlonov? Isming? Bobur. Boburjon. Ha. Mana bu sen bo'lsang kerak-a? Ha. Ha, menman. Mana bu yerga qo'l qo'yib yubor. Rahmat. Arzimaydi. O'qishga kirib ket. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Biz DTM qog'ozini olishga keluvdik. Bu yerga hamma DTM olishga keladi. Qaysi fakultet? Informatika. Informatika. Kenjayeva Asal Temirovna. Kenjayeva Asal Temirovna. Kenjayeva. Mana. Kenjayeva Asal. Marhamat. Rahmat. Mana bu joyga qo'l qo'yasiz. Mana. Rahmat, bo'ldimi? Bo'ldi. Yur. Ha, shu o'qishga kirib olsak bo'ldi. Qara. Yaxshi qiz. Bizni ham selfiega olmaysizmi? Chiroyli bo'lib chiberardik. Bizaga filtr shart emas, o'zining kamerasi olib. qo'ymaysan. O'rtoq, anu Nodirani ko'rdingmi? Ko'rdim. Voy, toba qildim. Bitirganimizga endi bir oy bo'ldi-yu, allaqachon bizni ko'rsa, eslay olmaydigan bo'lib qotdi. O'zi ta'tilda ko'chalarda ko'rsa ham bizlarni mensimasdan salom alik qilmasdi. Ha. Menga u hech qachon yoqmagan. Chunki yil zo'rg'a chidadim. Boshqa u bilan bir joyda o'qimasligimdan xursandman. Gapirma. Yaxshi ham bitta joyda o'qimaymiz. Yur, detimani olamiz. Mayli. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. DTM qog'ozi shu yerda tarqatilyaptimi? Ha, shu yerda. Qaysi fakultet? Informatika. Informatika. Ism familiyangiz? Abdurahim va Tahmina. Abdurahim va Tahmina. Tahmina, ha. Mana shu singlim? Xuddi o'zi. Voy xudoga shukr. Xunuk tushdimmi deb biroz xotirlangandim. Har doimgidek zo'r chiqibdi. Hoy, to'xtang singlim. Ha? Qo'l qo'yib ketmaysizmi? Voy, uzr, esimdan chiqibdi. Mana bu yerga qo'l qo'yasiz. Arzimaydi. Ota-onang qarshilik qilmadimi? Yo'q, umuman qarshilik qilishgani yo'q. Qizim qaysi o'qishga kirsang ham kir bemalol, biz qarshi emasmiz deydi. Meni uyimdagilarni hammasi qarshilik qilishdi. Qizlar, bolaga bu o'qish bo'lmas. Boshqa joyga borib gaplashinglar. Lekin yana birga o'qiyotganimizdan rosa xursandman. To'g'ri. Yana birga bo'ldik. Ha. Qizlar, iltimos, boshqa joyga borib gaplashinglar. Lekin baribir uyimdagilar qarshilik qilishdi-da. Uyingdagilar seni tushunmayapti. Qizlar, sizlarga nima dedim? Boshqa joyga borib gaplashinglar. Bu yerga abituriyentlar DTM olishga kelishadi. Karimova. Karimova. Qaysi fakultet? Informatika. Informatika.
Bugün hamma informatikaga topshirgani kelganmi? Meniki Rahmatullayeva. Mana. Mana. Mana bu yerga qo'l qo'yinglar qizlar. Shunaqa. Kecha o'zi ham 3:30 da uxladi. Tayyorlandingmi? Menda ham har kuni shu ahvol. Tezroq ishga kirsak yaxshi bo'lardi. İyi, hal singlim. Dedim İngiliz taşlar gidiyorum. Eh kızlar, kızlar. Bolalar, meni fakültetim bu tarafta. Men ketdim ditimimni olib. Mayli. Mayli, gaplashamiz. Gaplashamiz bo'ldi, xo'p. Bolalar, ketdik biz ham tez-tez ditimimizni olaylik. Ha, ketdik, yur. Ketdik. Ha, to'g'ri. Sarvar. Birinchi sen ona qolgin. Oramizda eng aqllisi o'zingsan. Ha, to'g'ri, boshlab ber. Bor, ol. Mayli. Kechirasiz. Labbay. Voy. Assalomu alaykum. Valik, ditim olishga kelganman. Xo'sh, ism familiyangiz? Sobirova Mahliyo. Qaysi fakultet? Informatika. Mana shumi? Ha, mana shu. Qo'l qo'yvaring. Rahmat, arzimaydi. Yaxshi qiz, tanishib qo'ysak bo'lardi, balkim kursdosh bo'lib qolarmiz. Sizni men bilan o'xshaysiz, hali aniq emas. Do'stim, xafa bo'lma. Hali birinchilardan bo'lib o'qishga kirib ketsang, hammasi pushaymon yeydi. Ey, mavzudan chetlashmaylik, ol. Xo'sh, ismi familiyangiz? Shu institutga kirsak, bizni ham guruhga qizlar tusharmikan-a? Bo'lsa bordir. Yo sen nima? Institutga qizlarni ko'rgan kirmoqchimisan? Ha, yo'q. Yigitlar. Labbay. Ditim olishga kelganmisizlar? Olinglar. Ismi familiyangiz? Xolmirzayev. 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 Xolmirzayev Oybek. Mana. Sizniki? Botirjon Qobilov. Botirjon Qobilov. Mana sizniki. Oling. Qo'l qo'yinglar bolalar. Bo'ldi, xo'p. Qayerga? Mana bu yerga. Siz ham. Mana. Rahmat. Omadinglarni bersin. Aytgan rahmat. Ertaga kelib qolganini olishsa, hammasi zo'r. Endi uyga borishim kerak. O'g'lim meni kutib qolgandir. Qandoq yaxshi. Ha, bolalar, aytgancha meni imtihon kunim aniq bo'ldi. E, zo'r-ku. Qachon ekan? Roparasa bir haftadan keyin. Ha, hech qancha qolmabdi-ku, ha? To'g'ri. Ha, sizlarga qachon ekan? 10 kundan keyin imtihon boshlanar ekan. Ha, ozgina vaqt qoldi-ku. Ha, tayyorgarlik ko'rish kerak. To'g'ri. Nima yangiliklar? Men kecha uyda zerikib yotib, Instagram ochgandim. Endi ochdingmi? Men ochganimga 2 oy bo'ldi-ku. Voy. Meni ochganimga 1 yil bo'ldi-ku. Endi har kun rasm qo'yib jonga tegar ekansan-da. Ey bolalar, yig'ishtiringlar shu internetni. Hali oldinda katta imtihon bor. Tayyorlanishimiz kerak. To'g'ri. U bu narsa yeb olmaymizmi? Mayli, mayli. Qorong' chiqib ketdi. Yaxshi. Yaxshi. Qara olasizmi? Assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom qizim. Yaxshi keldingmi? Ha, yaxshi keldim. Charchamadingmi? Yo'q. Imtihonlaringa qancha qoldi? Xudo xohlasa, 10 kun. Voy, hech qancha qolmabdi-ku? Biror narsani bilasanmi o'zi? Voy, bu nima deganingiz, oyi? Har kuni kechasi soat 2 gacha tayyorlanaman-ku. Voy qizim, endi so'radim qo'ydim-da. Odamni ko'ngliga tegadi ham demaysiz, oyi. Mayli qizim, bor sen darslaringni tayyorlagin, xo'p? Bora qol. Hmm.
imtihonni kech qoldim-ku. Shohruh, tinchlikmi? Nimaga bizni chaqirding? Nima bo'ldi? Imtihon qalay o'tdi? Ko'rinishing nega bunaqa? Tinchlikmi? It qudimi nima balo? Tamom bo'ldim, bolalar. Imtihonga kech qoldim. Meni kiritishmadi. Necha daqiqaga kech qolding? 1.5 soatga. Nima? Bolalar endi nima qilaman? Bo'ldi. Yiqilding. Boshqa nima ham qilarding? Biror ilojini topmasak bo'lmaydi. Keyingi yilni kutasan. Boshqa iloging ham yo'q. Bo'lmaydi. Dadam o'ldiradilar. Shunga nima qilib bo'lsa ham o'qishga kirishim kerak. Nega kech qolding o'zi? Endi nima farqi bor? Undan ko'ra biror ilojini top. Menimcha buning iloji bor. Qanaqa? Ayrim chet el universitetlarida hali ham hujjatlarni qabul qilish davom etyapti. Xohlasang, o'shalardan birortasiga topshirish mumkin. Agar ulardan birortasiga topshirib kirsang, yana keyingi yil o'zing xohlagan universitetga o'qishingni ko'chirishing mumkin, bo'ladimi? Bir yil chet elda o'qiysan, keyingi yil yana oldimizga qaytasan. Ma'qulmi? Dadam nima derkanlar ha? Ha, so'rab ko'r. Esing joydami? Dadasini fe'lini bilasan-ku. Agar buni imtihonga kechikkanini bilsa, o'sha zahoti buni o'ldirib qo'yadi. Javoshirib vording-ku, sen ham. Roziman. Nima qilishim kerak o'zi? Hujjatlaringni elektron nusxasi yoningdami? Menimcha bo'lishi kerak. Mana bor ekan. Yaxshi, unda bolalar ketdik. Birorta internet kafe topaylik. O'sha yerda onlayn ariza topshiramiz. Biror bir universitetga. Mayli, qani ketdik. Ketdikmi? Ketdik, bo'pti. Borishim shartmi? Yarim soatda tayyor bo'ldi işte. Ha oğlum, bugun bar vaqt uyg'onibsanmi? Assalomu alaykum dadajon. Yaxshi yotib turdingizmi? Va alaykum assalom. Ha bu, kallangni saharlab qayoqqa? Otlanding. Bugun o'rtoqlarim imtihoni edi. O'shanga ularni qo'llab-quvvatlagani bormoqchi edim. Ha. Anu do'stim bor edi-ku, Komil. Shuni o'g'li o'qishga kiribdi. Xabaring bo'ldimi? Yo'q, tabriklayman. Menga qara. Imtihoni seniki bilan bir kunda edi. Uni javob ertasiga yo chiqqan. Seniki nima bo'ldi? Kecha shuni so'rayman desam, xonadan chiqmading, o'g'lim. Bugun tabriklasam bo'ladimi yo hamma yoq sharmandami? Menmi? Men kirdim. Rostdanmi?
Ha, rostdan dadajon. Ha nimaga unda bir og'iz gapirmaysan? Tabriklayman, ke, ota o'g'il. Yuzimizni yorug' qilsan. Ha nimaga aytmaysan bir og'iz? Shu, qanaqa qilib aytishni bilmadim dadajon. Ha, yaxshi. Ha barakalla. Yuzimni yerga qaratmabsan. Kel, o'zim to'g'rilab qo'yaman. Ana yaxshi. Sizning o'g'lingiz manda. Mana buni ichkariga kirgazib qo'y. Men yoshligimda birinchi yili imtihon kuni uxlab qolganman. Rahmatli buvangni jahli yomon edi. Shunga ayta olmasdan hammaga o'qishga kirdim deb aldab yurgandim. Ishqilib, sen aldamayapsanmi? Yo'g'e, nega aldayman dadajon? Ha, yaxshi. Barakalla. Yur bo'lmasin. Mayli bo'lmasa, men ketdim. Endi yaxshi topshir. Sharmanda qilma. Sharmanda qiladigan bo'lsang, mendan ko'rasan. Ko'radigan. Olim. Imtihon ketayotgan bolaga ham shunaqa gapni gapiradi. Uzr dedi. Omadingni bersin bolam. Rahmat. Hoy, suv bilan shiqiladingni oldingmi? Oldim, oldim. Bo'pti, ehtiyot bo'lgin. Yaxshi borib kelgin. Mayli. Bo'pti. Alloh akbar. Omadim bersin bolam. Endi dedi, taltayib ketmasin deyman-da. Akam, imtihonni qanaqa qilib topshirganlar? Har kuni Instagramda o'tirardilar. Uydagilarni oldida dars qilgandek bo'lardilar. Endi biz ham shunaqa o'qishga kiramizmi? Ko'raylikchi, agar akam zo'r ball olib o'qishga kirsalar, biz ham shunaqa qilamiz. Bo'pti, ketdik. Borana uni chaqir chiqadimi yo'qmi? Yana amuncha qolib ketdi u. Ha, ana, chiqdi. Uzr. Voy bu. Kimniki bu? Vau. Chiqding-mi? Yaxshatku, ha? Voy. Kimniki bo'lardi? Menikida. Dadam sovg'a qildilar. Ye, tabriklayman. Rahmat. Nimani sharofati bilan sovg'a qilindi, so'rachi? Aytgancha, nimani sharofati bilan? Nimani bo'lardi? O'qishga kirganimda-da. Ey sen, o'qish tugur, imtihonga kech qolding-ku. Ye. Nima? Dadangga yolg'on gapirdingmi? Adashmasam, yarim soatdan keyin 3 kishi imtihonga kirish kerak. Voy, rostda. Hayda, hayda, bo'ldi, tez. Qayerga ketyapsan? Hech qayerga ketmaysan. Vaqt bo'ldi. Ketdik. Bo'pti bolalar, men sizlarni shu yerda kutib turaman. Bir mazza qilib aylanib keling. Alo. Ha, Murod, qalaysan? Ha, Sarvar. Imtihonni javoblar chiqdi. Xabaring bo'ldimi? Yo'g'e. Nima bo'ldi? Kirdingmi? Ha, endi. Tabrikla do'stim. Grantga o'qishga kiribman. Yo'g'e, tabriklayman. Zo'r-ku, xursandmi? Ha, shu desang, uydagilar, qarindoshlar hamma tabriklab yotibdi. To'xtab tur, menga Baxtiyor qo'ng'iroq qilyapti. Men senga o'zim qo'ng'iroq qilaman. Bo'pti, xo'p. Alo. Alo, Murod. Ha, Baxtiyor. Men o'qishga kirdim. Ha, sen hammi? Zo'r-ku, do'stim. Ha, shunaqa. Budjetmi yoki kontraktmi? Kontrakt bo'lib qoldi-da, do'stim. Kontrakt? Mayli, xafa bo'lma, do'stim. Kiribsan-ku. Ha, to'g'ri aytasan. O'zingcha kirdingmi? Hali bilmadim. Hozir saytga kirib tekshiraychi. Bo'pti. Senga aytib yuboraman. Esingdan chiqmasin, ha? Xo'p. Xo'p. Thank you.
Tamam. Uydagilarim gene nima deyman? Super kontrakt degan? Shunaqa dadajon. Qancha ekan u? Haliga taxminan 35 million to'lash kerak. Nima? 35 million? Esing joydami sen bolani? Haq qayerdan topamiz shuncha pulni? Yaxshilab tayyorlanganingda super kontraktga emas, oddiy kontraktga ilingan bo'larding. O'tirding internetda, o'yin o'ynab. 35 million? Yo'q, sen bu gapni qanday o'ylab gapiryapsan? Bo'ldi qil. Bular ish bo'pti. Seni boqmaydan qon bosimim oshib ketyapti. Hey, o'zingni bos. Tegma bolaga. Sotak. Dada, ahvolini qarang. Dada. Men hozir kelaman. Dada, uzr. Bitta o'qishni ham eplay olmading-a? O'qi, o'qi deb xudoni zorini qildim. Betayin og'aynilaringga qo'shilding. Internetda o'tirding. Mana ahvol. 35 million o'ylab gapiryapsanmi? Ol oğlum. Bu senga. Baba, bu nima? Haligi nafaqa pulimni yig'ib qo'ygandim. Bu pullar kontraktni to'lashga yetadi bolam. Ol. Dada, shuncha pulingiz bormidi? Sen meni nima deb o'ylading? Bu pullarni mana bu nebaralarimni yaxshi kunlarga ishlataman deb yig'ib qo'ygandim-da. Mana bunga nasibgan ekan. Bobo, men buni ola olmayman. Unday qilmang. Axir hali singillarim ham bor. Hey bolam. Hali singillaring kichkina. Bular katta bo'lguncha bunaqada yana qanchasini yig'ib qo'yaman, to'g'rimi? Bizga pul kerak emas. Biz grantga o'qishga kiramiz. Ana, eshitdingmi? Meni qizlarim hali grantga o'qishga kirishadi, to'g'rimi? Xudo xohlasa. Sen bu pullarni olaver. Nima bo'lganda ham o'qishing kerak, bolam. Bir kuningni ham bekor ketkizma, xo'pmi? Xo'p. Shu pulni to'lab kela olarsan? Hech bo'lmasa shu ishni eplagin. Xo'p. Mayli, rahmat bobojon. Ehtiyot bo'lgin. Obbo dadam ey. Shuncha pulni indamay hab berib yubordingiz-a? Nima sen meni pulimga achinyapsanmi? Yo'q. Katta bo'lgandan keyin ishlab topib, bundan ko'pini ham olib kelib beradi bolam. Xudo xohlasa. Ha. Men choyxonaga borib, ulpatlarimga bir maqtanib kelayin-a. Nevaram o'qishga kirdi, ha? Rahmat dadajon. Rahmat dadajon. Boringizga shukr. Rahmat dadajon. Bolalar, meni ham tabriklasanglar bo'ladi. Ha, nima bo'ldi? O'qiydigan bo'ldingmi? Bobom 1 yillik kontrakt pulini berdilar. Mana. O, zo'r-ku. Tabriklayman og'ayni. Birga o'qirganmiz-da. Sen-chi, o'zing nima qiladigan bo'lding? Men ham o'qiyman. Uydagilarim to'laydigan bo'lishdi. Ha, zo'r-ku. Yana 4 yil birga o'qirganmiz-da, bolalar. Ha, shunaqa. Ha, faqat mendan tashqari. Qo'y, siqilma do'stim. Atigi 1 yilgina xolos. Yana keyin bizni oldimizga qaytasan. Ha, aytgancha. O'qishga kirganing to'g'risida biror bir ma'lumot keldimi?
Yok, hali cevaplar kelmadi. Eh, mayli. Shunday kunda xafa bo'lish yo'q. Shunaqa. To'g'ri, xush xabarni yuvish kerak. O, mana shu joyda kallang ishladi. Yuringlar, biror joyga boramiz. Shoshmanglar, avval shundoq institutga borib, kontraktimni to'lab kelaylik. Esing joydami? Bugun kech bo'ldi. Ertaga bemalol borib to'laysan. A, yo'g'i, men hozir to'lash kerak ekan deb pulni quchoqlab yugurib kelman. Do'g'dirliging shundan ma'lum. O'qishga boraman deb formangni ham kiyib kelmabsan-da. Javunchalik emas, bolalar. O'tiraveramizmi shunday? Bormaymizmi biror joyga? Shoshmanglar, bo'lmasam men uyga qaytib pulni tashlab chiqay. Keyin hammamiz gamburger yegani boramiz. Bo'ladimi? Nima? Gamburger? Yana qanaqa gamburger? Balki yoniga to'rtta gumma ham buyurtma qilarsan. Ha, bir mazza qilaylik dedim-da, endi. Yig'ishtir gamburger pamburgeringni. Bizlar hozir restoranga boramiz. Eng zo'riga. Keyin u restoranning pulini bir oy idish-tovoq yuvib to'laymizmi? Men idish-tovoq yuvishni bilmayman. Kim senlarga idish-tovoq yuvasan deyapti? Buncha qo'rqasanlar? Xavotir olmalaring, o'zim to'layman hammasini. Senda shuncha pul bormi? Nima deyapsan, o'rtoq? Qayerdan olding shuncha pulni? Dadam berdilar. O'rtoq, qayerdan olding? Pul zavodida ishlayapsanmi? Qanaqa ish? Dadam berdilar. O'qishga kirganim uchun. To'g'rirog'i, aldaganim uchun degin. Ey, nima farqi bor? Hozir kirmagan bo'lsam, shu hafta kiraman. Ko'rasizlar, aniq kiraman. Hali onlayn imtihonlarga ham tayyormasan. Ey, tayyorman. Senlarga nima? Shuni aytaman-da. Borasanlarmi, yo'qmi? Men boraman. Ha, nima? Tekin joyga sekin borgin deyishgan. Ketdikmi, o'rtoq? Oxirgi marta so'rayapman, borasanlarmi, yo'qmi? Ha, bo'pti, ketdik. Mana bu boshqa gap. Mana bu boshqa gap. Ha, mayli, yuringlar. Alo. Assalomu alaykum, dadajon. Va alaykum assalom. Qayerdasan? Menmi? Sen bo'lmay kim? Qayerdasan? Nam uchun shovqin bu? Men o'rtoqlarim bilan Murodning uyidaman. Yo'g'e? Nima bor ekan Murod uyida hammangga? Biz futbol ko'ryapmiz.
Ha, futbol ko'ryapsiz mi? Yaxshi. Aldamayapsanmi ish qilib? Yo'q, sizni aldamayman-ku, dadajon. Aldamaysan. Hozir. Futbol ko'ryapmiz degin. Qachondan Murodning uyi mana shu restoranga ko'chib qoldi? Haligi dada biz o'qishga kirganimiz shunchaki nishonlayotgandik. Nishonlayapmiz? Men senga nishonlashni ham, yolg'on gapirishni ham ko'rsataman. Qani, hayda mashinangni. Ketdik. Yur. Yolg'onchi. Ko'tarsang-chi. Yur. Hozir. Kechiringlar bolalar. Kechirasizlar. Bizning shartimiz tugadi. Shunga bo'ldi, bo'ldi. Oy, Shohruh. Ye? Bolalar? Shohruh qani? Telefon qilchi. Ey, bor tur qarab kelgan. Bor, qarab kechi. Qochib ketmadimikan? Qochib ketmadimikan? Agar qochib ketgan bo'lsa, tamom bo'ldim deyaversin. Qaraginda, uni oldin o'zimiz tamom bo'lmaylik. Ko'tarmayapti. Eh, ko'tar. Bolalar, yo'q hech qayerda. Mashinasi ham yo'q. Nega? Nima qilamiz? Voyey. Uf, voyey. Sen o'qishga kirganingni eshitib, butun qarindoshlarimiz kelishdi ya, o'zi ham qizim. Voy, shuni ayting, oyi. Tug'ilgan kunimda ham shuncha mehmon kelmagandi. Voy, rostanam. Shuncha bo'lib kelishmagandi-ya? Ha. Ha, aytgancha, oyijon. Dadam qayerga ketdilar shu paytda? Ey, dadangni ishxonasidan qo'ng'iroq bo'lib qoldi. Shunga shoshib chiqib ketdi-da. Tinchlikmikin? Ha? Ish qilib tinchlik bo'lsin-da, oyi. Ha, tinchlik bo'lsin. Oyijon, keling, bitta selfie chaylik. Nima? Selfie. Qanaqa selfie? Kuni bilan mashnaqa qilib charchamaganing hayronman. Ey, o'zing tushib yur, charchadim-a. Oyi, keling. Voy, bo'ldi, bo'ldi, bo'pti. Keyin. Muzaffar, hisobni berchi. Bugun bizni aziz mehmonlarimiz qancha xarajat qildi ekan. Gavdalaring chumoliday bo'lsa ham, ishtahalaring fillikida ekan. Yomon emas. Sizlardan 4 million. Nima? 4 qanaqa 4 million? Har birimizga 1 milliondan to'g'ri kelar ekan. Mana hisob.
o'zlaring ko'rishlaring mumkin. Voy voy. Buni nollarni ko'pligini. Yigitlar, hisobni naqd to'laysizlarmi yoki plastik kartadami? Bizda buncha pul yo'q. Iye? Nimaga yo'q? Bizda buncha pul nima qilsin? Iye, bu yoq qanday bo'ldi? Pullaring bo'lmasa, nima qilardilaring? Bu yerda ovqatlanib. Yedingmi? Pulini to'lab qo'y. Shohruxga telefon qil. Qo'ng'iroq qildim, ko'tarmayapti. Ablah. Ablah. Ey o'zi, oldilaringdan biror tin chiqadimi? O'zlaring bilan biroz mo'p kelgansanlarmi? Salom bolalar. Bunaqa yomon qaramanglar. Hozir hammasini tushuntirib beraman. Faqat jahllaring chiqmasin, xo'p? Shu desanglar, kecha restoranning eshigini oldida dadam meni majburlab olib ketib oldilar. Qo'limdagi telefonim bilan pullaringgacha tortib oldilar. Bugun ishga ketganlardan keyin zo'rga chiqdim uydan. Xullas, kechaga qilgan ishim uchun meni kechiringlar. Nimaga ketib qolding, Shohruh? Kecha nimalar bo'lganini bilsang edi. Nima bo'ldi? Birorta ishkal chiqardilaringmi? Tamom bo'ldim. Bobom necha yil nafaqat pullarni menga qo'sh qo'llab berib yubordilar, a? Men noshut esa buni yeb yubordim. Ketdi shuncha pul. Endi o'qishimni nima qilaman? Qayerdan olaman shuncha pulni? Tushunmadim. Nima, pulingni yo'qotdingmi? Yaramas yolg'onchi, hozir seni yo'qotaman. O'zingni bos, qo'y. Bitta ham gapingga tushunmayapman. O'zingni bos. O'zini bilmaganlikka olishinichi buni. Nima bo'ldi o'zi? Nima ham bo'lardi? Kechir, restoranga Murodning kontraktidan to'lab yubordik. Qancha to'ladilaring? 4 million. Nima? 4 million? Shuncha ham yeysanlarmi, ochofatlar? O'ldiraman seni. Ey, qochi. O'zingni bos, bo'ldi. Tinchlan, o'tir. Nima? 4 million xarajat qilibmizmi? Ha. Yana taksiga ham 10 ming to'ladik. Kalinga oydami? Shuncha xarajatdan keyin taksida kelishga bola bormidi? Murodim azas bo'lmay qoldi. Nima qilishni bilmay qoldik. Avtobusda kelmaymiz-ku axir. Endi kontraktimni nima qilaman? Bobomga nima deyman? Uydagilaringga aytmading ish qilib? Jinnimisan? Qanaqa qilib aytaman? Bobom infarkt bo'ladilar. Dadam esa meni o'ldiradilar. Pulni qolgan qayerda? Men uyimda. Yashirib qo'ydik. Murod uydagilariga kontraktimni to'laganman deb aytdi. Endi nima qilaman? Siqilma do'stim. Bu ovqatlarni bitta o'zing yemading. Bizlarni deb bo'ldi hammasi. Bir ilojsin qilib topamiz. Qayerdan olamiz shuncha pulni? Meni ozgina yig'ib qo'ygan pulim bor. Menda ham bor. Men ham harakat qilaman topishga. Sen umuman gapirma. Harakat qilaman, o'rtoq. Bir ilojini toparmiz. Undan oldin qo'limizda borin to'playlikchi. Agar yetmasa, biror joydan ish toparmiz. Shuna qilamiz. Kelishdikmi? Kelishdik. Kelishdik. Maktabga o'qituvchi kerak.
Yok yok. Muzlatgich tuzatadigan usta kerak. Yok. Bu ham qo'limdan kelmaydi. Restoranga ofitsiant ishga olamiz. Mana shunga borsam bo'lar ekan. Ha, o'g'lim. Nima qilyapsan? Hech narsa, dada. Shunchaki o'tiribman. Oldingdagi gazeta qanaqa? Ha, bu oddiy gazeta, talabalar uchun. Unaqa qiziqarli emas. Talabalar uchun ham gazeta chiqdimi? Eshitmaman. Ha, mayli. O'qiyver. Onasi? Ha? Bu yoqqa qara. Ha, dadasi? O'g'lingni qara. Nima qipti Sarvarga? Ish qidiryapti. Voy, pul kerak bo'lib qoptami? Ham o'qib, ham ishlamoqchidir-da. Voy, nega ish qidiradi? Ha, endi katta yigit bo'lib qoldi. Mas'uliyatni his qiladi. Tushundingmi? Ha. Ha, otdi o'g'il. Shunaqa tarbiyali, o'qimishli o'g'limiz bor. Tfu-tfu-tfu, ko'z demasin. Alo. Ha, Murod, qalaysan? Yaxshimisan, Sarvar? Yaxshi, rahmat. O'zingchi? Nima gaplar? Yaxshi, rahmat. Nima bo'ldi? Ish topdingmi? Yo'q, sen-chi? Men ham 3 ta 4 ta joyga telefon qilsam, uni bilasizmi, buni bilasizmi deb gapni rosa cho'zdi. Men qo'shnilarimizdan so'rab ko'raman. Shunaqa qilgin, o'rtoq. Bolalardan xabar bormi? Baxtiyor bilan Shohruxdan bir ish chiqmaydi. Murod, balkim Shohruxni dadasidan qarz olib turarmiz, a? Nima deding? Shoshma, undan oldin Shohruh bilan maslahatlashib ko'raychi, keyin birga bo'lar. Ha, unda bugun yoki ertaga ko'risharmiz, a? Ha, o'sha ish masalasini bafurja gaplashib olardik. Bo'pti, og'ayni, men Baxtiyor bilan Shohruhga aytib qo'yaman. Mayli, bo'pti, ko'rishguncha. Xayr. Aka, sizni kechki ovqatga chaqirishyapti. Hozir chiqaman. Orqa ko'chadagi Dilshod aka bor-ku? Shuni ham o'g'li o'qishga kiribdi. Ha, yo'q, qaysinga? Sen o'qiyotgan o'qishga. Ha. Ha. O'tgan yili ham kira olmagandi. Mana bu yil kiribdi, qoyil. Yaxshi bo'pti. Sarvar o'g'lim, bu nima? Kimniki? Javoningdan topdim. Dadasi qarang, to'la pulichi. Oching. Ye? Bu nima? Bu pullar qayerdan keldi? To'g'risini ayt. Gapir o'g'lim, gapir. Shuncha pulni qayerdan olding? Qayerdan olding? Bu pullar meniki emas. Ya? A seniki bo'lmasa, javoningda. Nima qilib turibdi shuncha pul? Bilmayman. Nima? Do'dirmisan? Nega bilmaysan? Shuncha pul. Hozirroq ayt. Kimniki bu? Nima ishlarga aralashib yuribsan? Hozirni o'z nima jag'lab tashiyman? Voy dadasi. Ayt. Voy dadasi, o'zingizni bosing. Voy,
tilingni yutvordingmi? Ayt dedim senga. Oy xudoyim. Hey, bu gapiradiganga o'xshamaydi. Hozir o'rtoqlarga qo'ng'iroq qilay. Dada, dada iltimos. Sizga hammasini o'zim tushuntirib beraman, dada. Bu pul meniki emas, lekin yomon ishlar qilganim yo'q. Hozir hammasini o'zim tushuntirib beraman. Bo'ldi, dadasi. İş topdin mi? Yo'q. Topa olmadim. Bo'pti, mayli. Baxtiyor. Nima? Senga bir gap aytmoqchi edim. Gapiraver. Mana buni uyimdagilar topib olishdi. Yaxshiroq joyga bekitmaysanmi? Oyim xonamni tozalashlarini bilmabman. Endi men bilmayman. Bu Murodning puli. Murod bilan Shohruh kelsin. Maslahatlashib gaplashamiz. To'xta qo'ng'iroq qilaychi. Alo. Murod, kelyapsanlarmi? Ha, bo'pti, kelaveringlar. Ha? Ha, keldilaring. Nimaga bizni chaqirding? Tinchlikmi? Murod. Bu yerda nima qilyapti? Sarvar, axir bu senda edi-ku. Do'stim, kechir. Noiloj qoldim. Sal qolsa, ular seni ota-onangga qo'ng'iroq qilishardi. Endi seni dadang, bizning uyimizga borib, hammasini aytib bersalar, keyin nima qilaman? Dadam bunaqa surishtirib o'tirmaydilar. Hozir sen mendan ko'rasan. O'tir joyingga. Nima urushmoqchimisan? Senim. Murod, bo'ldi qil. Bu noiloj qolgandan aytgan. Aslida hammasiga mana va aybdor. Sen nega hamma aybni menga to'nkayapsan? To'g'ri-da. Hadi bir-birimiz bilan urushgandan ko'ra mana buni qayerga qo'yishni o'ylash kerak. Men buni uyimga olib olmayman. Dadam bilsalar tamom bo'laman. Baxtiyor, mana bu senikida tursin. Xo'p, berlaring. Senga omonat. O'zi senlar ish topdingmi? Hozircha yo'q. Ish chiqdimi? Mana qarayapmiz-ku, topolmayapmiz. Ofitsiantlik qilish qo'limizdan kelarmikan? Men bilmadim. Men ham bilmadim. O'zi qanaqa ishlar bor ekan? Sen o'ynaydigan narsa emas bu. Voy, nima? Ichida tilla bormi? Ha, bor. Undan ko'ra Xadichaga qarab, mana bu yerlarni yig'ishtirib qo'y. O'zingizga o'rtoqlaringiz bilan uyni to'sib tashlagan. Nima, men yig'ishtiramanmi? Ha, sen yig'ishtirasan. Oyim kelsalar, hali hammasini aytib beraman. Ayt, puch ko'rasan. Qani, marhamat, malika. Voy, rahmat, rahmat, dadasi. Bonasi. Tushunmadim. Assalomu alaykum. Nima bu ahvol? Bu yerda nima bo'ldi, dadasi? Men ham mehmon edim, shekil. Ha, men ham. Qizim, nima bo'ldi? Dodam, akangiz qanilar? Tepada. Tepada? Ha. Baxtiyor? Tushunmadim. Yig'ishtir shu telefoningni. Baxtiyor. Ha, dadajon. Qani menga qarang. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qani kelinchi? Yaxshimisiz? Menga qara, Baxtiyor.
Bu ne mahval? Bu yayıp taşıge narsiyelerini bir ay diyeyim yakıştırıp tüket almayayım anko? Keçinin ayı. Tez yakıştırıyla. Dede. Hop ayı. Bana bunu yaşırıp koyayım. Canım benim. Asalim benim. Kimi böyle bu? Aytıp bir geldim kuhanmasını. Hani doğdur Murat pülü mü? Ha o şanı pülü. Pülülerin sarvar bir git boydu degendin ki. Onu otanası bilip koptu. Bu şenge menge hop kibirdi. Ha dedesi. Ne magi kule yapsın? Yo yo yo. Ha biz ham kuleylik? Yo yo yo. Ha biz çoy. Hey, erkenanış gerleşmekin. Vay. Sizlerin hiç çünü bulmaydı. Ha indi. Ona kızım bana. Kecan. Hani hanengi yürücü? Bu tez tez. Narsalarin hamasını yıkıştı. Kır öyle, kır öyle. Hazır kıran. Bola kal. Tez. Ona kızım bana. O ne bilmesin ha? Şunca pülü. Tamam. Onun bunu kurup bilip yürü yorulup gitmese onun kereye mi geldi? Hoş oğlum. Kontraktını tölegen bolsan ertadan okuşun başlanadı mı? Boldu boldu. Çay iç. Ha oycan ertadan başlanadı. Barakalı bolam. Hı. O'zimiz kuzatib qo'yamiz seni institutga. Dada, yosh bola emas-ku. Endi institutga ham borib qo'yamizmi? Kim senga bor deyapti? Nabiram bilan o'zim boraman o'qishga. O'sha institutga eshigidan kirguncha ko'zim bilan qarab turaman. Ol qizim, sovmasdan. Bobo, shart emas birga borishingiz. Yosh bola emasman-ku, o'zim bora olaman. Qolaversa, kursdoshlarim nima deydi? Kursdoshlar bilan mening nima ishim bor? Menga o'qish nasib qilmadi. Mana dadang ham yoshligida o'qimayman deb turib oldi. Zo'rlamadim. Mana oilamizda birinchi bo'lib sen oliy ma'lumotli bo'lasan. Bu nabiram oliy ma'lumotli bo'ladi deb men necha yildan beri kutdim bilasanmi? Mana shu kunlarga yetib keldik. Xudoga shukr. Shuning uchun seni men o'zim kuzatib qo'yaman. Xo'pmi? Ha o'g'lim. Assalomu alaykum dadajon. Va alaykum assalom. Yo'q, yo'q, o'tiraver, o'tiraver. Ha, talabalikka harakatman. Tayyorgarlik, aha. Ha, yaxshi. Shunga to'yasam. Oling, gumbayang. Ha, yo'q, yo'q, o'zingga yaver. Men talabalik yillarimda gummaga rosa to'yganman. Rostanmi? Bizning paytda boshqacha bo'lardi gumma. Ha, yaxshi. Shunday qilib, ertaga o'qishingmi? O'qishni birinchi kunimi? Ertaga o'qishmi? Ertaga darsga borasanmi? Nega jimsan? Ha, ertaga. Ha, yaxshi. Endi mashinamni qaytarib berasizmi? Erta kelaversin, keyin gaplasharmiz. Ha, menga qara, o'zi kontraktmi yo budjetmi? Grant? Grantmi? Yo, kontrakt. Kontraktmi? Grant, kontrakt hali bilmadim. Ey, nimaga dovdiraysan? Grantmi yo kontraktmi? Nimaga? Bilmadim. Shu paytgacha nimaga anig'ini bilib kelmagansan? O'zi o'qishga kirgan odam ham shunaqa beparvo bo'ladimi? O'zi aniq o'qishga kirganmisan yo aldab yuribsanmi? Ha, kirdim. Xo'p. Grantmi yo kontraktmi? Unisini bilmayman. Maylimi ertaga so'rab kelsam. Nima qilasan so'rab? Nima qilasan so'rab? Xabar to'lasi qo'lingga diplomni olib, institutni bitirib ketayotganingni so'rarsan. Xo'p. Xo'p, shuna qilaman unda. Qanaqa kallavaramsan? Ertani o'zda so'rab kelgin.
Tushunding mi? Hey, dovdir. Qiynalmadingmi? Yo'q, qiynalmadim. Bilasan, meni yonimda kim o'tirdi? Kim o'tirdi? Anu, boshqa sinfda janjalkash bola bor-ku, Shahzod. Kim edi shu? Shahzod bor-ku. Voy ha, anu bolami? O'sha. Voy. Inske kiribdimi yo kirmabdimi? Buni bilmadim. Voy, ishqilib bizlar bilan o'qimasin-da shu. Ketdik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, yaxshimisiz xolam? Yaxshi, rahmat. Ha, tinchlikmi? Ha, tinchlik. Oyjon, ha, nima deysan? Iltimos, keling. Ular endi institutda ham orqangdan yuramanmi? Oyjon, men bu yerga bir o'zim kira olmayman. Ay, ular endi sharmanda qolasan. Yo'laman, oyjon. Voy, tuba qildim, o'zingni institutingga nimaga kira olmaysan? Oyjon, faqat bir kun keling, keyin boshqa kunlari o'zim kiraman. Voy, bora olmayman. Meni ishlarim ko'p. O'zing kir. Oyjon, ne bo'pti, vaqtimni olma. Alo. Oyi. Nihoyat Instagramga rasm joyladim. Endi darsga kirsam ham bo'ladi. Mayli bolam. Mayli o'g'lim. Yaxshi. Hayot uyingdagilar kechdi-ya. Murod, nega butun oilang bu yerda yig'ilib oldi? So'rama. Bobom institutga kirishimni o'z ko'zlari bilan ko'rmoqchi ekanlar. Shunga orqamdan kelilar-da. Qanday qilib kirasan? Hali o'qishga qabul qilmading-ku? Bilmadim. Hech bo'lmasa eshikdan kirishimni ko'ray degandirlar-da. Ha. Shohruh, ha. Sen nega bu yerdasan? Dadam kecha ertaga o'qishga borasanmi deb so'radilar. Ha deb qo'ydim. Shunga institutgacha kelib oldingmi? Yo'q-e, sizlarda ishim bor edi. Uf, yana qanaqa ish? Bu safar boshimizga qanday balon yog'dirmoqchisan? Javoshirib yubording-ku. Nima gap o'zi? Dadam grantga kirdingmi, kontraktga kirdingmi deb mendan so'rab qoldilar. Nima deyishni bilmay qoldim. Murodni 4 millionga tushirdim. Men sababli uni hozir boshi baloda degin. O'rtoq, biror ilojini qilamiz dedim-ku. Xavotirlanmagin. Bo'pti bolalar, sizlar darsga kiraveringlar. Meni qiladigan ishlarim bor. Keyin gaplashamiz. Xo'p, bo'pti, gaplashamiz. Xo'sh, nima qilamiz? Buni qaralar. Endi nima qilamiz? Sekin-sekin barlaymiz. Sarvar, o'zingmisan? Botir, qalaysan? Yaxshimisan? Yaxshi yuribsanmi? Uydagilar yaxshi. Murod, yaxshimisan? Ishlaring yaxshimi? Sen yaxshimisan? O'zing yaxshimisan? Rahmat. Bu yerda nima qilyapsizlar? O'qiymiz. Shu yerda o'qiymiz. O'zingchi? Ha, demak birga o'qirganmizda. Ha. Yo'g'i, sen ham kirdingmi? Ha. Bitta o'zim emas. Gulnoz, keling. Salom bo'linglar. Yaxshimisizlar? Yaxshi, rahmat. Sen ham shu yerda o'qiysanmi? Ha, sen ham shu o'qishga kirdingmi? Haligi. Ha,
Okuydu, okuydu. Xudo xohlasa. Tushunmadim. Sizler kiraveringlar, biz hozir kiramiz. Xo'p, mayli, ko'rishguncha qolaylik. Mayli bolalar, gaplashamiz. Mayli, xo'p. Xo'p. Qaranglar. Hamma darsga kirib ketyapti. Biz ham kech qolmasdan kira qolaylik-a. Mayli. Ey, men nima qilaman? Sen ham yur, dars boshlangandan keyin ketaverasan. Bo'pti, ketdik. Qani, yura qol. Birinchi nima dars ekan? Bolalar, negadir ko'nglim tortmayapti. Kirmay shu yerga. Bo'pti, men ketdim. Xayr. Mayli, o'tib ketsam. Bolalar darsga ketdi. Shoshilma. Sen hali kontraktga pul to'lashing kerak-ku. Men darsga kiraman. Hech narsani bilmayman. Yana biror ishkal chiqarmasaydi, ketdik. Mayli, yuraver. O'qishni boshlab oldik, xudo xohlasa, yangi yilda. Chaqirib, chiroyli qilamiz. Yosh qiz, ismingiz nima? Taxmini. Taxmini, yana 4 yil birga bir guruhda o'qirganmizdi. Ha, xudo xohlasa. O'qituvchi kirsa, yo'qlama qilsa nima qilamiz? Nima qilardik? O'tiraveramiz. Agar bundan kimdir qo'rqishi kerak bo'lsa, bu biz emas. Murod, o'qituvchi kelib qolmasidan keta qolgan. Rostdan ham chiqib keta qol. Shu to'g'ri aytasan. Qayoqqa? Ko'chaga. Dars boshlanmasdan. O'tiring joyingizga. Telefoningizni olib qo'ying. Hurmat bolalar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tiringlar. Tamom bo'ldim. Nima dedingizmi? Yo'q, ko'zlaringiz chiroyli. Yaxshi keldinglarmi? Hamma darsga tayyormi? Dars boshlanishidan oldin bitta yo'qlama qilamiz. Xo'sh. Endi Murodov tomon bo'lding. Men ustoz. Ahmoq. Akromov. Men. Sobirova. Men. Endi nima qilamiz bolalar? Endi u yog'ini o'zing bilasan. Murodova. Men. Xo'sh, yana kimni familiya ismi chiqmadi? Men ismim chiqmadi. Ism familiyangiz nima? Sobirova Mahliyo. Sobirova Mahliyo. Ha, bor ekansiz. Huh, qo'rqib ketdim. Birinchilardan bo'lib grantga kiraman, ismim chiqmaydimi? Xan Sarvar, rasa tayyorlanganding-ku? Birinchi o'rinda kiraman deb. Ha, nechinchi o'rinda bo'pti? Ikkinchi o'rin. Sizning ismingiz chiqmadi-ku? Nega turmadingiz? Mana bu bolaning ismi chiqmadi. Turing, ism familiyangiz nima? Gapirishni bilasizmi? Ismingiz? Murod. Familiyangiz? Avazov. Avazov Murod. Bunaqa talaba ro'yxatda yo'q-ku? Balki adashib boshqa guruhdan kirib qolgandir. Ha, shunaqa. To'g'ri, shunaqa. Ha, bo'lishi mumkin. Hozir. Mayli, siz guruhingizni toping. Ko'rdingmi? Shunaqa bo'lishini bilardim. Aytgandim ko'cha bilib qoldi. O'rtoq, boyagi bola bor-ku, yonidagi qizni ko'z chiroyli ekan deb aytdi. Shuning uchun bu yerga kirib olgan. Ha, chinarli. Yosh bola emas-ku. Shuni ayting, dovdir. Otir. Boya o'qishga kirdim deb o'ziga ishonmasdan gapirgandi. Yoki menga shunday tuyuldimi? Yana bilmadim. Balkim bundachi bir gap bor. To'g'ri. Murod,
Nega bu yerda bitta o'zing o'tiribsan? Aslo so'rama. O'qituvchi sezib qolay dedi. Ana bolalar chiqishyapti. Kelasi ham shu yerda. Darslar yaxshi o'tdimi? Qancha yaxshi bo'lib kelding? Kelinglar o'tiramiz. Qalaysan? Ha, dars qalay o'tdi. Zo'r. Hamma bilan tanishishga ulgurgandirsanlar. Taxminiga shama qilyapsanmi? Sen avval ana u muammoingni hal qilaylik. Jonga teding. Hal qilamiz buni bugun. Oldin kursdoshlar bilan yaqinroq tanishib olaylik. Qizlar. Salom. Salom. Sizning ishingiz hal bo'ldimi? Ha, hal bo'ldi. Yana 4 yil birga o'qiymiz. Voy, kursdosh bo'libmiz-da? Ha. Yuringlar u bu joyga borib aylanamiz. Kursdoshlar bilan yaqindan tanishib olardik. Ha, nima deysizlar qizlar? O'rtoq, birga aylanishga boramizmi? Hmm. Mayli. Agar hamma o'rtoqlarim borsa, mayli. Yurmaysanmi? Kim meni olib boradi? Biz kursdoshlaring bilan. Kursdoshlarim bilan aylanishga kim meni olib boradi? O'zing yura olmaysanmi? Noqulayda. Men bitta o'zim aylanishga bormaganman. Faqat oyim bilan yurardim. Tushunarli. Bo'pti, yur. O'zim qo'lingdan ushlab yuraman. Hayır, ertaga ko'rishamiz. Yuring, taxmini kuzatib qo'yaman. Yo'q, avora bo'lmang. Axir kursdoshmiz-ku. Ha, mayli. O'rtoq, uyga ketamizmi? Hmm, mayli. Qorni ochmadimi? Ochdi. Yur, birinchi ovqatlanib, keyin uyga ketamiz. Bo'ldi, xo'p. Lekin aylanish ham mazza bo'ldi-ya. Ha, aytma. Bo'pti bo'lmasa, men ham uyimga ketdim. Mahliyo, men uyga qanday qilib ketaman? Oyingni chaqir. Men senga bunaqa enagalik qilib yura olmayman. Bo'pti, ertagacha. Alo, Manisa. Alo, oyi. Ha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oyi, meni olib keting. Men Pushkin haykali bor bog'da turibman. Bo'pti, hozir boraman o'sha yerga. Adashib yurmagin, joyingdan qimirlama. Hal o'qishi hal bo'lmagan-u, yur shuni qara buni. Ey, yur, undan ko'ra uylaringga olib qo'y. Ketdik. Telefoni ham ochiq. Qayerda yuribdi shu paytgacha? Shohruh? Shohruh? O, dedecan. Biyaqa ki. Ki. Assalomu alaykum, dedecan. Alaykum assalom. Qalaysan? Yaxshi. Yaxshimisan? Qayerdan kelyapsan? Soatni qara. Institutdan. Institutdanmi? Ha. Ha. O'qishlaring qanaqa? Yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Ha, yaxshi. Xursandman. Choy ich. Yaramas. Kimni aldayapsan? Hech qatga o'qishga kirmabsan-ku. Qayerdan bildingiz? Endi keldi hujjatlar. Endi kiribsan qanaqadir chet el mi, xorij o'qishiga. Ma.
Yok ya, geldi mi hocam? Ha, tabriklayın dedeciğim. Kırıkma hoşçakı. Hey! Ha, şuna kadar geplerdin. Doğru kılıyansız. Ha, şuna kadar. Maylı Murat, bu yok ki uzun ketemen. Bobdi, ertege kurşamız mı? Ha, albatta kurşamız. Ahır bitti grupta okuyumuz ku. Daro isin gizden çıktı mı? Hayır, etkence. Bobdi, Maylı. Ha, Sarvar? Murat, biz yığıldık. İşini halkır yapmaz. Vay, toxtanglar. Birge halkılamız degendik ku. Doğru, lekin seni biz orada kılmaylık degendik de. Nima, o restoranda bitti ben oturgan mıdım? Ha, bopti, keli qol. Ketib qolmalaring, hozir boraman. Mayli, xo'p. Bopti. Salom, Taxmina. Salom. O'qishdan qaytyapsanmi? Ha, nima edi? Yur, xohlasang birga aylanamiz. Ha, meni sen bilan aylanib yurishga vaqtim yo'q, xo'p? Ha, aytgancha, boshqa mahallamni atrofida o'rlashib yurganingni ko'rmang, tushunarlimi? Ya, axir bitta mahallada turamiz-ku. Endi seni deb ko'chib ketishim kerakmi? Tavba qildim. Nima bo'ldi? Yig'ilib qoldimmi? Yo'q, hal etmayapti. Bolalar, meni tabriklanglar. Ha, yana nima karomat ko'rsatding? O'qishga kiribman. Qabul qilishibdimi? Qada. Ey, zo'rku, tabriklayman do'stim. Kel o'tir. Eng asosiy yangilikni aytmayapman-ku. Mana, ol Murod. Qayerdan olding? Dadamga bo'lgan voqeani aytib berganman. Sen uchun boshqalar aziyat chekmasin deb berdilar. Bu yerda qancha? 500 ming. Nima? 500 ming? Ha, 500 ming. Birdaniga aqlli gapirib ketganingga hammasini olib kelibsanmi debmiz? Shuni berganlarga shukr qilsang-chi. Buni qo'ysak ham baribir 2 million yetmaydi. To'g'ri. Balki uydagilaringa aytarmiz, ha? Esing joydami? Ularga nima deyman? Ishonchlaringni oqla olmadim. Bergan pullaringni ishlatib qo'ydim deymanmi? Yo'q. Bobo mendan qattiq xafa bo'ladilar. Men ish topishim kerak. Biror bir restoran yoki kafega kirib ishlashim kerak. Senlar ham qarab turmasalaring kerak? Qarab turmaymiz. Havo turlanmi? Biz ham ish topamiz. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Endi ko'zimizga qarab yuradigan bo'ldik-da. To'g'ri. Meni deb bo'ldi hammasi o'zi. Uzr so'rayman, og'aynilar. Bekor o'qishga kelib olding-da. Nima? Senga og'irligim tushyaptimi? Men seni o'ylaganimdan gapiryapman. Bilamiz, nima uchun bu yerga kelganingni. Sen taxmin uchun kelyapsan bu o'qishga. Agar bu yerda o'qmasliging bilib qolsa, hammani aldab yurganingni bilsa, seni umuman yuzingga ham qaramaydi. Kim aytdi meni bu yerda o'qimaydi deb? O'qiyman. Xudo xohlasa kontrakt pulini to'lasam, albatta o'qiyman. Keyin menimcha u qiz tushunadiganga o'xshaydi. Agar bilib qolgan taqdirda ham to'g'ri deb qabul qilardi. Menimcha. Nimani to'g'ri qabul qilar ekan? Super kontraktga kirib qolganingnimi? Yoki kontrakt pulini restoranga to'lab yuborganingnimi? Yoki institutda o'qiyapman deb hammani aldab yurganingnimi? Gapir.
Doğru dostum, o'ylab ko'r. Ustoz aytgan vazifalarni bajardingmi? Ha, bajardim. Taxmina, kimni kutyapsan? A, menmi? Ha, sen. Hech kimni? Ha, ko'rinib turibdi. Hech kimni kutmayotganing? Haligi Mahliyo, kelayotganingda Murodni ko'rmadingmi? Murod kelmaydi. U o'qishga kirmagan. Nima? O'qishga kirishiga balli yetmay qopti. Super kontraktga tushibdi. Keyin kontrakt bo'lni ishlatib yuboribdi. Xullas, u hali bizda o'qimaydi. Salom Taxmina. Salom, qalaysiz? Yaxshi, rahmat. Bugun darsda ko'rmadingiz? Ha, boshqa guruhga tushib qolibman. O'shanga oldinglarga qaytishga harakat qilyapman. Tushunarli. Ha, o'yga. Yo'q bo'lmasam kuzatib qo'yaman. Mayli. O'qishlaringiz yaxshimi? Ha, yaxshi, o'qiyapman. Murod, ertaga o'qishga kelasizmi? Ha, albatta, har doimgidek kelaman. Murod, kimni aldamoqchisiz? O'qishga kirmagansiz-ku. Tushunmadim. Men hammasini eshitdim. O'qishga kirdim deb hammani laqqilatib yurgan ekansiz. Taxmina, men sizga hozir hammasini tushuntirib beraman. Nimaga hammaga yolg'on gapirganingiz menga ham juda ham qiziq. Mendan jahlingiz chiqmasin. Men sizga hozir hammasini boricha tushuntirib beraman. Dadajon, restoraningizda ish ko'p-ku. Nima qildi? Bitta kursdoshimni ishga olsangiz. Restoranimga har kimni ham ishga olavermayman. Xudo biladi. U bola restoranda ishlashni biladimi, yo'qmi? Mijozlarga xizmat qilishni biladimi, yo'qmi? U hozir juda ham qiyin ahvolda. Ish topmasa bo'lmas ekan. Qolaversa, men unga meni dadajonim juda ham mehribon. Hech kimdan yordamlarini ayamaydilar, deb qo'ydim. Men senga necha marta aytganman? Yolg'on gapirish yomon odat. Bitta sinab ko'ring. Dada. Qizim, jonga tegding. Mayli chaqir. Suhbatdan o'tsa, ishga olamiz. O'tmasa, foydasi yo'q. Dadajon, bu meni kursdoshim Murod. Murod, bular mening dadajonim. Shu restoranning egasi. Oldin siz bilan ko'rishmaganmizmi, yigitcha? Balkim. Yer dumaloq deyishadi-yu. Aynan bugun shu gapga ishondim. Sizga ish kerakmi? Ha, ishlamoqchi edim. Qo'lingizdan nima ish keladi? Bilsak bo'ladimi? Siz buyuravering, men bajarishga harakat qilaman.
Ko'ramiz unda. Qizim, sen uyga ketaver. Biz o'zimiz gaplashib olamiz. Mayli, unda men ketdim. Sizlarga omad. Ehtiyot bo'l. Xo'p. Hoy o'g'lim, yana qayoqqa ketyapsan? Bugun sarvarlar bilan dars qilamiz. Qiladigan ishlarimiz juda ham ko'p. Kechroq qaytaman. Xavotirlanmang. Bo'pti, yaxshi borib kelgin. O'zingni ehtiyot qilgin, xo'pmi? Bo'pti, toyjon, yaxshi o'tiringlar. Bo'pti, yaxshi bor. Ertaroq qaytgin. O'g'ling yana ko'chaga ketdimi? O'rtoqlari bilan dars qilgani ketdi dadasi. Xavotir olmang. Shuncha ishni qilib jim yurdingmi, ha? Kechiring dada. Men bunaqa bo'lishini xohlamagandim. Bir og'iz maslahat solsang bo'lardi-ku. Sizlarning ishonchingizni oqla olmadim. Ayniqsa bobomni. Sizlarga bu haqda aytishga tilim bormadi. Tur o'g'lim, ketdik. Dada, men hozir bora olmayman. İşlerim juda ham ko'p. Keyin ishlaysan. Avval o'qishingni hal qilaylik. Axir pulimiz yetmaydi-ku. Qayerdan olamiz shuncha pulni? Aytdim-ku, ozginasini ishlatib qo'ydim deb. Bu yog'ini men hal qilaman. Bitta o'g'limni kontraktni to'la olmasam, men nima qilib yuraman? Rostdanmi, dada? Ha. Yursang chezmalanmay. Rahmat dadajon. Bu haqida bobom eshitsalar, mendan jahllari chiqmaydimi? Bobonga aytmaymiz. Muhimi sen o'qisang bo'ldi. Yur. Va nihoyat talaba bo'ldim. Bolalar, o'qishim hal bo'ldi. Tabriklayman. Rahmat do'stim. Rahmat. Talabalik muborak bo'lsin. Rahmat o'rtoq. Bo'lar ekan-u. Hammaga rahmat.